Yani aylanaga taşqi chizilgan 4 burchakni ko'rib chiqamiz. Aylana 4 burchakning barcha tomonlariga urinib o'tsin. Aylana ABCD 4 burchakning barcha tomonlariga urinib o'tyapti. U holda aylana 4 burchakka ichki chizilgan deyiladi. 4 burchak esa aylanaga taşqi chizilgan deyiladi. Taşqi çizilgan 4 burchakning xossasi. Aylanaga taşqi çizilgan 4 burchak qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Mana chizmada ABCD 4 burchakni ko'rib turibsiz. Uni qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Ya'ni AB DC tomonlari yig'indisi 21 ga teng. BC va AD tomonlari yig'indisi ham 21 ga teng. Ya'ni aylanaga taşqi chizilgan 4 burchak qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Masalan, biz 4 burchakning tomonlarini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, aylanaga taşqi chizilgan qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Har bir mana bu ikkita tomonning yig'indisi 26 ga teng. Mana bu ikkita tomonning yig'indisi ham 26 ga teng. Ya'ni qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Endi qachon 4 burchakka ichki aylana chizish mumkin? Ya'ni 4 burchakka ichki aylana chizish mumkin bo'lishini alomatini ko'rib chiqamiz. Agar 4 burchak qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng bo'lsa, u holda unga ichki aylana chizish mumkin. Mana 4 burchakda ABCD 4 burchakning qarama-qarshi tomonlari yig'indilari 23 ga teng bo'lyapti. Demak, ular teng. Qarama-qarshi tomonlar yig'indilari teng. Har biri 23 ga teng bo'lyapti. U holda yuqoridagi alomatga ko'ra, aytilgan alomatga ko'ra bu 4 burchakka ichki aylana chizish mumkin. Xo'p. Aylananın markazı qayerda bo'ladi? Aylananın markazı 4 burçak burçakları bisektrisaları kesişken noktada bo'ladi. Mana bir yerde biz ikkita qo'shni bir tomonga yondashgan ikkita burçakni olishimiz yeterli. Şu burçakların bisektrisaları o noktada kesişyapti. Şu aylananın markazı bo'ladi. Yani 4 burçakka ichki chizilgan aylana markazı bo'ladi. Qolgan burchaklardan ham biz bisektrisalar o'tkazishimiz mumkin. Barcha bisektrisalar mana shu nuqtada kesishadi. Aylananing radiusi nechaga teng bo'ladi? Buning uchun o nuqtadan 4 burchakning ixtiyoriy bir tomoniga perpendikulyar tushiramiz. Bu perpendikulyar uzunligi r ga teng bo'lsin. Endi o markazli va r radiusli aylana chizamiz. Mana aylana chizildi. Bu aylana 4 burchakka ichki chizilgan aylana bo'ladi. Mana biz 4 burchakning tomonlarini o'zgartirishimiz mumkin. Qarama-qarshi tomonlar yig'indisi 20 ga teng. Mana ko'rib turibsiz, 20, bu yerda ham 20. Ya'ni mana bu ikkita tomonning yig'indisi 20 ga teng, mana bu ikkita tomonning yig'indisi ham 20 ga teng. Demak, yuqorida aytilgan alomatga ko'ra bu 4 burchakka ichki aylana chizish mumkin. Aylana chizamiz. Buning uchun bisektrisalar kesishgan nuqtasini topamiz. Mana o nuqtani topdik. Endi o nuqtadan bir hafta tomonga perpendikulyar tushiramiz. Perpendikulyarning uzunligi r ga teng bo'lsin. Endi o markazli va shu r radiusini r radiusli aylana chizamiz. Bu berilgan 4 burchakka ichki chizilgan aylana bo'ladi. Yana ta'kidlaymiz, agar 4 burchakning qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng bo'lsa, bu 4 burchakka ichki aylana chizish mumkin.
Endi aylanaga tashqi chizilgan to'rt burchakka doir misollar ko'rib chiqamiz. To'rt burchagining 3 ta tomoni berilgan. AB tomoni 8 ga teng, BC tomoni 10 ga teng, CD tomoni 11 ga teng. To'rt burchak aylanaga tashqi chizilgan. U holda AD tomonini toping, ya'ni x bilan belgilangan tomonini toping. Agar to'rt burchak aylanaga tashqi chizilgan bo'lsa, u holda to'rt burchak qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng bo'ladi. Shu sababli x qo'shuv 10 teng 8 qo'shuv 11. Ya'ni quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Bu tenglikdan x ni topamiz. X teng 9 ga. Shunday qilib, A da tomon 9 ga teng ekan. Ikkinchi misol. ABC'da 4 burçak aylanaga tashqi chizilgan. 4 burçakning 2 ta qarama-qarshi tomonlari berilgan. 8 va 12 ga teng. Ya'ni AB tomon 8 ga teng, DC, ya'ni CD tomon 12 ga teng. 4 burçakning perimetrini toping. Xo'p, 4 burçakning qolgan 2 ta tomonlarini x va y lar bilan belgilaylik. U holda x qo'shuv y 8 qo'shuv 12 ga teng bo'ladi. Ya'ni quyidagi tenglikni hosil qilamiz. Chunki aylanaga tashqi chizilgan to'rt burchak qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Endi perimetrini topamiz. To'rt burchakning perimetri deganda biz to'rt burchakning barcha tomonlari yig'indilarini tushunamiz. Ya'ni perimetr teng A qo'shuv B qo'shuv C qo'shuv D, ya'ni barcha tomonlari yig'indilari, yig'indisi. Ya'ni bu to'rt burchak uchun x qo'shuv 8 qo'shuv y qo'shuv 12. Va bu yerdan dastlab soddalashtiramiz. 8 qo'shuv 12 20 bo'ladi. X qo'shuv y. X qo'shuv y yuqorida topganmiz 20 ga teng bo'lgani sababli x qo'shuv y ning o'rniga 20 yozib, biz 40 ni hosil qilamiz. Shunday qilib, berilgan to'rt burchakning perimetri 40 ga teng ekan. 3-chi misol. ABCda to'rt burchak aylanaga tashqi chizilgan. To'rt burchakning AB tomoni x ga teng, BC tomoni 2x ga teng, CD tomoni 3x minus 2 ga teng. Va AD tomoni x qo'shuv 4 ga teng. To'rt burchak aylanaga tashqi chizilgan. U holda to'rt burchakning barcha tomonlarini toping. Ya'ni AB, BC, CD va AD tomonlarini toping. Yana bu yerda ham aylanaga tashqi chizilgan to'rt burchakning xossasidan foydalanamiz. Aylanaga tashqi chizilgan to'rt burchakning qarama-qarshi tomonlari yig'indilari teng. Ya'ni x qo'shuv 3x minus 2, 2x qo'shuv, x qo'shuv 4 ga teng. Ya'ni shunday qilib biz quyidagi tenglamani hosil qilamiz. Xo'p, dastlab bu tenglamani soddalashtiramiz. Chap tomoni mana bunga teng, o'ng tomoni 3x qo'shuv 4 ga teng. Va bu tenglamadan biz x ni topamiz. X teng 6 ekanini hosil qilamiz. Bundan foydalanib biz to'rt burchakning barcha tomonlarini topishimiz mumkin. Masalan AB x ga teng. Shunday qilib AB tomon 6 ga teng ekan. Chunki x 6 ga teng. Keyingisi BC tomon 2x ga teng. Ya'ni 2 ko'paytirib 6 12 ga teng. CD tomon 3x minus 2 x ni o'rniga 6 ni qo'yib biz 16 ni hosil qilamiz. Shunday qilib CD tomon 16 ga teng ekan. Va nihoyat AD tomonini topamiz. X qo'shuv 4 teng x 6 ga teng bo'lganligi sababli 6 qo'shuv 4 10 ga teng. Shunday qilib biz to'rt burchakning barcha tomonlarini topdik.